Bo'lgandan keyin moshinlamang, oppa. Ye, salaydan kelinglar. Ye, Daminjon. Ye, keldingizmi? Yo'q, qaytib ketdik. Hozir avtobusda qaytib ketdik, ko'rmagan bo'lsangiz, ko'zingiz yo'mkisi tushganmi? Ha, keldik-da. Kiring, kiring, uyga kiring. Qani mehmonlar, dasturxonga qaranglar. Dasturxon O, zo'r ekan dada. Xitoy shoisi shekilli-da. Ha. Ay, yo'q, men olishib o'tiringlar deyapman. Olishib? Ay, nima qilyapsizlar? Ha, nima qilyapmiz? Olishyapmiz. Endi Daminjon mehmondorchilik qichiq bo'ldi. Biz uyga boraylik. O'tirib balarsizlar. Oma to'g'ri aytasiz, fizo bo'ladi. O'tinglar biznikiga. Uy, salaydi. Voy, salaydi, shoshmang. Yaxshi insonsizlar, bitta qo'y solib qo'ying. Sandiqqa solib qo'y. Qani, keltiringlar. Olib oldi, ehtiyot qilinglar qo'lini. Keyin safar kelganda olib ketaman. Chap qo'lni ham olib qolasizlarmi? Ha, ketib bekor qolasizlar, yotib ketardinglar. O'g'lim, men tarafga yaqinroq yur, stressdan ketyapsan. Xudo xolasa 5-6 kunda uyga yetib olsak, a? Dada, chetga oling. Nimaga? Kamaz kelyapti, tepalab ketmasin. Yashamaylik ekanda. Fireball.